ixtirochilar dunyodagi eng katta ekskavator yaratdilar. 13 ming tonnadan iborat ushbu mashinaning uzunligi 240, kengligi 40, balandligi 100 metrni tashkil qiladi. Uni yig'ish uchun 5 yil kerak bo'ldi. Odatdagi ekskavatorlar bir necha oyda amalga oshiradigan ishni u bor yo'g'i sanoqli kunlarda bajaradi. Bir kunda 230 tonna ko'mir qazishi mumkin. Ekskavator bemalol keng maydonda atrofga zarar yetkazmasdan harakatlanadi. Uni 4 kishi galma-gal boshqaradi. Ishchilarga qulay bo'lishi uchun mashinaning ichiga yashash uchun kerak bo'ladigan barcha sharoitlar o'rnatilgan.